Nima uchun kechki payt o'zingizni hayotingizni o'zgartirib tashlagingiz keladi, lekin ertalab tursangiz, hammasi yana oddiy holatda davom etib turadi? Buni bitta sababi bor. Ertalab tursangiz, har doim будильник chaladi, элементарный har kunlik ishlarni qilasiz, kimdir telefon qiladi, bezovta qiladi, ishlarni qilasiz, соответственно, miya xotirjam bo'lolmaydi. Kechki payt esa soat, masalan, 10-11 dan keyin уже xotirjamlik bo'ladi. Nega xotirjamlik? Hech kim telefon qilmaydi, hech kim bezovta qilmaydi, hech kim yozmaydi, bemalol o'zingiz bilan o'zingiz qolasiz. O'zingizni ichki dunyoyingiz bilan gaplashishga boshlaysiz demoqchiman. Endi же psixologiyaga o'tib ketayotganim yo'q-u, но фактически o'ylab gapiradigan bo'lsak, baribir jimjitlikda kuch bor. Bu narsa nafaqat именно dunyoviy tomonlama, balki boshqa tomonlama ham tasdiqlangan deb o'ylayman. O'zing bitta o'zing, masalan, qorong'i xonada 1 soat, 2 soat vaqt o'tkazsang, miyangga именно осознанность keladi deb. O'sha payt sizni haqiqiy именно motivatsiyangiz eng pikka chiqqan bo'ladi. Именно pikka chiqqan payti siz o'sha payt ishlashingiz kerak. Nafaqat kechki payt, balki ertalab ham. Bitta narsani unutmang. Ertalab ozgina, kichkina qilgan ishingiz maqsadingizni oldiga qarab, чем kechki payt идеальный o'ylaganingizdan ko'ra afzalliroq demoqchiman.